Xoş gəlibsiz Navbahar, bugün Metallurg. Metallurg cəmiyyəsi Ravshan Rajabov, unga Shuhrat Tojiboyev. Hozir Metallurg nimanidir o'z shogirdlariga eslatdi, balki bu oldindan o'ylangan qandaydir kombinatsiya bo'lishi ham mumkin, lekin to'p Navbahorda, hakam o'ynash ruxsat beryapti, zarba va gol. Shu jumladan men ham mana shunday bahslarni ko'p bahsni bo'lishini istaymiz, chunki futbol futzal rivoji uchun, futbol rivoji uchun. Akmaljon Marafaliyev, Sanjar Ziyaxanov, Burxoniddin Sodiqov. Uff, yaqin burchak oldida hozir Hakimjon Ab Sanjar Ziyaxanov. Mana yana Navbahor xatodan unumli ifodalangan holda yaqinlashib kelayotgan edi-ku. Metallurg yakunlash mumkin va gol. Mana endi ikki jamoa ham bemalol oldinga o'tadi, chunki razvedka tugadi menimcha. Hamma bilib oldi kim qayerda kuchli ekanligini va bu yog'iga endi ochiq futzal ko'ramizmi? Ilyos Mallayev, Sodiqov, Mamajonov, Sardor, hozir jamoa sardori to'pni. Uu, hozir. Qani? Zarba! İkinci zarba! Akmal Hazret Kulu. Mama Canav. Uzatken topunu İlyas Mallayev. Saklap kola olmadı cemaat için topunu. Mama Canav. Yeah! İmkanat bar 3-3. Zarba belirledi mi İlyas Mallayev? Yok u! Chozib yubordi Navbahor, lekin to'p nazorati ularda hali ham. G'ulom Mamajonov o'tmadi. Endi bekobotliklar tezroq chiqib ketish kerak himoyadan. Yo'q! Ilyos Mallayev va hisob 2-1. Navbahor oldinga o'tib olmoqda. Qani endi bu vaziyatdan qanday chiqib ketar ekan Metallurg? Sanjar Ziyoxonov. Mana yana xato va Navbahor yana jazolashi mumkin va jazolaydi ham. Yana hozir Ilhom Yusufjonov. Endi qarshi hujum. Shok. Vau! Hozir zarba yo'llagan Azimjon Ne'matullayev. Abdurashidov. Navbahor futzalchisi. Yo'q, yana G'ulom Mamajonov tozalayapti orqaga o'tgan holda. Vu! Hozir Farhodjon Shakirovning zarbasini Muhoniddin Ilhom Yusufjonov, Mallayev, Abdurashidov. Endi aralash to'rtliklarni ko'raveramiz bu yog'iga. Darvoza bo'sh. Lekin Bekobod futzalchilari ham juda bo'sh o'ynashdi hozir bu vaziyatda. Hech kim zarba yo'llash uchun qulay pozitsiyani egallamadi. Saydullayev, Farhod Qodirov. Saydullayev bitta raqibdan o'tdi, zarba yo'lladi. Va hozir Navbahor futzalchilari xavfli vaziyatdan unumli foydalanishlari mumkin. Sariq kartochka bu yerda. 8-chi raqamdagi Azimjon Ne'matullayevga xuddi shunday hujumda foul ishlatdi. Hozir hisob qisqarmoqda Farhod Qodirov va nihoyat maqsadiga yetdi. Mayli rikoshet yordam bergan bo'lsin.
3-2 nav Bahor Metallurg intriga qaytmoqda. Lekin Ilyos Mallayev ham juda yaxshi harakat qildi. Hozir G'ulom Mamajonov biroz Ziyoxonov Biturayev hozir bog'lovchi vazifasini o'tab beryapti hujumlarda. Shakira, Ilyos Mallayev. Kim hujumga qap qo'shmoqchi edi, ulgurmadi. Hazrat Qulov. Tan pas, lekin Metallurg hujumchisi. Bu hozir Navbahor. Navbahor markazni egalladi. To'p nazoratini qaytardi o'ziga Ilyos Mallayev. G'ulom Mamajonov. İlhom Yusufjonov, G'ulom Mamajonov. Zor kombinatsiya, chiroyli kombinatsiya. İlhom Yusufjonov va Metallurg. Xavfli vaziyat. Navbahor darvozaboni Islombek. Ilyos Mallayev. Rajabov. Endichi va darvoza bo'shmi? Yo'q. Abdurashidov qarshi hujum bo'lishi mumkin. Abdurashidovning tezligiga e'tibor bering. Yetib keldi. Kim bor uni hozir qo'llab-quvvatlaydigan? Hech kim. O'zini o'zi qiynab qo'ydi. Biroz endi qarshi hujumni ham qabul qilib olishga to'g'ri keladi. Keyingi zarba. Kim yetadi birinchi? Oh! Va buni uddasidan ham chiqyapti zarba. G'ulom Mamajonov. G'ulom Mamajonov Abdurashidovga. Abdurashidov boshini ko'tardi. Yusufjonov, G'ulom Mamajonov. Ilyos Mallayev. G'ulom Mamajonov. O'tdi to'p. Ilyos Mallayev va bo'ldi Navbahor. Metallurgustan 3-2 hisobida g'alaba qozonmoqda va og'ir kechgan bahsni o'z foydasiga hal etdi. Biz esa bugungi kundan o'rin egallagan 3-uchrashuvni yakunlayapmiz va bizdan uzoqlashmang.